1918 yil, Birinchi jahon urushi. Askarlar orasida bir virus tarqaldi. Virus ispan grippi nomini oldi va butun dunyoni tutdi. U urushdan ham 3 marta ko'proq, 50 million odamni o'ldirdi. Bugungi koronavirusning farqi nima? Hozir ko'pchilikni tezda emlash imkoni bor. Dunyo tezda birlashib, hamjihat ish tuta oladi. Zamonaviy vositalar esa osongina virusni aniqlashi mumkin. Uning qanday tarqalishi ehtimolini ham oldindan bilish imkoni bor. Lekin bordi keldi ko'p, bu esa muammo yaratadi. Shu bois karantinlar kerak bo'lmoqda. Biz bir asr oldingidan ko'ra ko'proq, ancha yaxshiroq kurasha olamiz. Lekin 100 yil avvalgi maslahat o'zgargani yo'q. Qo'lingizni tez-tez yuvib turing. Va ayni paytda yo'tal tutsa yo aksirsangiz, har doim og'zingizni yoping. Kasal bo'lmang.